hayot yo'llari bir tekis, ravon emas. Kimdir bilib bilmay qonunni buzib qo'yishi mumkin. Ko'p hollarda inson o'zi qilgan xatoga vaqt o'tishi bilan to'g'ri baho berishni boshlaydi. Pushaymonlik hissi paydo bo'ladi. Mamlakatimizda insonparvarlikning yorqin ifodasi sifatida qilmishidan chin ko'ngildan pushaymon bo'lganlar qonunga muvofiq af etiladi. Hozirda af etilgan fuqarolar bilan tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Dastlab mazkur shaxslar tibbiy profilaktika uchun tumandagi markaziy shifoxonada ko'rikdan o'tkazildi. Hamma tekshiruvlardan o'tkaziladi. UZD tekshiruvi, EKG tekshiruvi, tor mutaxassislar tomonidan tekshiruvdan o'tkaziladi. Ularning salomatligi haqida ma'lumotnomani yakun xulosa qilib beramiz. Sog'lom bo'lsa ishga yaroqli bo'ladi. Biron bir kasallik aniqlansa, sog'lomlashtirish jarayonlarini boshlaymiz. Af etilganlarga ko'mak berish, ularning muammolarini o'rganish va bartaraf etish uchun mahalla yettiligi ham bir qator ishlarni amalga oshirdilar. Mas'ullar tomonidan mavjud imkoniyatlar batafsil tushuntirildi. Mazkur fuqarolarning bandligini ta'minlash uchun ularga tumanda joylashgan korxonalarning biridagi bo'sh ish o'rinlari taklif etilib, mavjud shart-sharoitlari ko'rsatildi. Ishlash istagini bildirganlar uchun shu yerning o'zida yo'llanma berildi. Korxonamizda provatsiyadan af etilgan shaxslar ishlaydi. 20 tadan ziyod ishga olganmiz. Hozir men Sergeli tumani provatsiya xizmatidan keldi. Bizaga ishchilarni olib keldi. Biz ish jarayonini tanishtirdik, ko'rsatdik. Ular ishlashga roziligini bildirdi. Shuningdek, af etilganlarning eski namunadagi biometrik pasportlarini yangi ID kartalarga almashtirish jarayonlari bo'lib o'tdi. Shu kunning o'zida barcha shaxslarga zarur amaliy yordam ko'rsatilib, kelgusidagi moslashuv jarayonlarida uchrashi mumkin bo'lgan muammolar bartaraf etildi.